Oba tazarruf. Yana bitta joyga video olgani keldik, lekin shu odamni aniq taniysizlar. Yuring operator. Bismillahirrohmanirrohim. Serikboy aka. Joy ham ko'p ekanda. Assalomu alaykum. Joylar juda ko'p. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Salqinga o'taylik aka. Bo'ldi, keling. Serikboy aka, joy ham ko'p ekanda. Endi Allohning nasib bergan joylarda endi. Yomon, siz Qo'chqarboy aka deydi, ya'ni kinoda. Salomat bo'ling. Serikboy aka, 15 sotiklik joy deyapsiz, to'g'rimi? Xudo xolasa 15 sotiklik joy. Xo'p, ta'rif bering, nechta yashaydigan xonasi bor? Tak, bu katta uyimizda 13 ga 13,5 bu uy. 13 ga 13,5 6 xonadan iborat. 6tasi ham yashaydigan darajada. Tak. Oldi tarafida mana bu turganimiz, ko'rib turganingiz oshxona. Oshxonaning oldida yana xonamiz bor, 4 ga 5 u ham. Oshxonaning ichida mehmonlar kelib bemalol o'tiradigan joy. Undan keyin yana bir xonamiz bor. U ham 5 ga 6. U ham mehmonxonaning bittasi. Общий olganda 9 ta xona, jiloy, yashashga tayyor, gaz, svet, suv hammasi bor. Hamma narsasi bor. Hamma narsasi bor. Keyin Mametingizga havas qildim. Molxonalaringiz ham bor ekan-a? Molxona bor. Molxonaning oldida banyam ham bor. Mana teplitsa ham bor. Teplitsa ham bor ekan. Mametga kartoshka ekib qo'ydingizmi? Bu yerga kartoshka ekdim mana. Qo'y. Qanaqa sortidan? Palladami? Buni bilmadim. Pikasmi? Rossiyadan kelgan ekan, qop-qora bir banan ekib qo'yib qoldim. Nima bo'lsa bo'ldi. Ich sariq bo'lsa bo'ldi-da. Samый главный. Nech pul deyapsiz aka? Endi ukajonim, mana 15 sotik jiloy hammasi yashashga tayyor. Buni ham 80 ming deyman-da. Chunki tayyor-ku hammasi, hamma narsa tayyor. Serikboy aka, bitta narsa aytaman, xafa bo'lmaysizmi? 80 raqamini yaxshi ko'rar ekansiz. Endi yoshimiz ham shunga yetib undan o'tib Nargi joyingiz ham 80 eda bu joy. Serikboy aka. Labbay. U yoq bu yoq qilmaymiz, cho'zmaymiz. Men bilasiz, men dangal savdoni qilaman. Bo'ldi. Aka, 65 ming beraman aka. Boshqa qo'sha olmayman. Bering. Endi ukajon. 80, 70, 75 qilmang. Keling shuni maydalamasak, maydalamadik. Allohning nasib bergani bo'ladi. Nasib berib shu narsaga to'g'ri gap qolsa, yaxshi kunlarga ishlatish nasib etsin. Ilohim, yaxshi kunlaringizga ishlating. Gap bo'lishi mumkin emas, boshqa iloji yo'q. Bu ham 65 ga qo'ydik. Qo'ydik, xudo xolasa. Akajon, rahmat. 65 ga savdoni qildik. Astoydil olchi bo'lsa yana sunnatga kelishtirib berasiz.